Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli tadbirkorlar. Bugun, hop, 14 mart 2025 yil, navbatdagi Yetti go'sht do'konimiz Toshkent viloyatiga Bonu singlimizga go'zallik saloni uchun tayyorlab berdik. Bu do'konimizni qisqacha обзор qilib beraman. Devorlar сплошной tunuka, juda yorib ham kirib bo'lmaydi, juda ham baquvvat, сплошной, ochilib ketmaydi. Rama 8 ga 8 ramamiz. Oldi antrazit tunuka, ichi ikki qavat утеплить bo'lgan. Mana bu bir tabaqali eshik qilib berdik. Qachondir ichkarini перегородка qilib bo'laman degani uchun bir ikkita eshik qo'yib berdik. Narki eshigimiz ikki tabaqa, bu bir tabaqali eshigimiz. Xo'p, o'rtasiga 1,5 metr yopiq joy qilib berdik. Endi go'zallik saloniga mo'ljallangan, может, yopiqroq nima konstruksiya kerak bo'lganmi, klient xohishiga qarab qilib berdik. Xo'p. Ichlarini ko'rsataman. Pollarimiz MDF, devorlar ham 100% MDF, juda ham baquvvat. Garantiya beraman, issiq sovuq ushlaydi. Ikki qavat утеплить, aytib. Tepa dekor plastdan qilib berdik. Xo'p, ikkita форточка qilib berdik. Qachondir xona ikkiga bo'linsa, mana bu yog'i ikkiga bo'linsa, ikkita xonaga ikkita форточка, havo almashish tizimi yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, yana qulayliklar juda ham ko'p. Bir joydan ikkinchi joyga bemalol ko'chirsa bo'ladi bu do'konni. Hozir yo'lni chetlariga, любой joyga qo'yib ishlatishga ruxsat berilgan. Agarda снос ga tushsa, boshqa joyga ko'chirib ishlatsa bo'ladi bu do'konimizni. Keyin yana qulayliklari, polimiz issiq sovuqni himoya qiladi, 100% himoya qilib beradi polimiz, MDF pol. 5 tonna, 6 tonna yukkacha garantiya beraman, ko'tarib beradi bemalol. Xo'p, yana nima qulayliklari. Xo'p. Oftobda hid chiqarib olmaydi, plastikda har xil hidlar chiqarmaydi. Bu MDF ushlab qoladi. Har xil issiqdan, sovuqdan garantiya beramiz. Xo'p, klientlarni xohishiga qarab yana 7 ga 3, 6 ga 3, 5 ga 3, 10 ga 4, 20 ga 10, 20 ga 4, xohlagan размер da qilib beraman bu do'konimizni. Pastda nomer qoldiraman, bemalol aloqaga chiqinglar, kelishtirib, chiroyli narxlarda.